davriy sistema va davriy qonun 37 test qaysi javobdagi moddalarda asoslik xossalari ortib boradi a javobga qaraymiz demak alyuminiy bu amfoter silikat bo'lsa kislotalilik xossasi bor karbonat bo'lsa kislotalilik xossasi silikatdan ham kuchliroq ya'ni asoslilik xossasi qanday o'zgaradi guruh bo'yicha asoslilik xossas ortadi demak asoslilik xossasi ham xunuk yozaman Tak. A davr bo'yicha esa kamayadi asoslilik xossasi demak bu yerda ko'rib turibmiz kremniydan uglerodga o'tsa mana bu yerda kremniydan uglerodga o'tsa Xo'p. agar guruh bo'yicha pastga tushganda ortishi kerak edi lekin buni teskarisi bo'lgan joyda demak kamayadi asosiylik xossasi. asoslik xossa kamayishi bu kislotalilik xossasi ortishi degan. demak o'sha uchun a javobni olmaymiz asoslik xossasi ortib borish tartibi deyilgan bizga esa наобarot kamayishini bergan a javobda b javobga qaraymiz litiy beriliy demak bor litiy beriliy bor ketma ketligi mana bu davr bo'yicha ikkinchi davr elementlari litiydan beriliyga o'tganda kamayadi asosilik xossa berilidan borga o'tganda ham kamayadi asosilik xossa mana bu ketma ketlikda demak kamayadi b javob ham xato chunki kamayyapti litiy natriy kaliy bu javob to'g'ri nima sababdan chunki litiy natriy kaliy mana bu guruh bo'yicha protonlar zoni ortib borish tartibida ya'ni mana bu yerdagi element tartib raqamlari oshib boryapti guruh bo'yicha va bu ketma ketlikda mana biz ko'rsatib qo'yibmiz demak ortadi ad deb s javob demak to'g'ri keladi d javob kalsiy magniy berili teskarisiga berilgan kalsiy magniy berili guruh bo'yicha protonlar kamayish tartibida berilgan наборотiga mana bu ketma ketlik bu kamayadi deb aytgandik boyayam demak d javob xato bo'ladi o'shaning uchun s ni olishimiz kerak